Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Bugun ham chiroyli vazn yig'ish mavzusini davom ettiramiz. Navbatdagi foydali maslahatlarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling va obuna tugmasi yonidagi qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysangiz, foydali ma'lumotlarni o'tkazib yubormaysiz va yo'qotib qo'ymaysiz. Bugun chiroyli vazn yig'ish uchun yordam beruvchi eng samarali va eng foydali mahsulotlar haqida bilib olasiz. Ba'zi insonlar ozishga qiynalsalar, ba'zilar vazn yig'ishga qiynalishadi. Semirishni istagan insonlar og'irlashishga emas, balki qomatning ko'rkam bo'lishiga intiladilar. Quyida sanab o'tilgan mahsulotlar insonni xunuk semirtirmaydi va faqat tanani kerakli oziqlantirish yordamida chiroyli va keragicha vazn yig'ishga yordam beradi. Chiroyli semirish uchun nima yeyish kerak? Bu savolga ushbu video lavhada javob topishingiz mumkin. Quyidagi mahsulotlar bezarar va chiroyli semirishingizga yordam beradi. Birinchisi, oqsilga boy smuzilar. Oqsilga boy smuzilarni uy sharoitida tayyorlab ichsa bo'ladi. Masalan, ularni quyidagicha tayyorlasangiz bo'ladi. Shokoladli bananli smuzi. 2 stakan sut, 1 banan, 1 osh qoshiq qaymoq, 1 osh qoshiq shokoladli protein. Yoki bo'lmasa, vanilinli kokteyl tayyorlab ko'ring. Buning uchun bizga 2 stakan sut, 1 stakan muzlatilgan yoki yangi qulupnay yoki boshqa mevalar, 1 stakan suzma yoki tabiiy yogurt, 1 osh qoshiq vanilinli protein kerak bo'ladi. Undan tashqari, super yashil kokteyl tayyorlashingiz ham mumkin. Buning uchun 1 stakan yashil karam, 1 avokado, 1 banan, 1 stakan ananas, 1 osh qoshiq oddiy yoki vanilinli protein. Ushbu smuzilar vitamin va minerallarga boy bo'lib, taxminan 400-600 kaloriya bilan tanani ta'minlaydi. Ikkinchi mahsulot sut. Sut chiroyli vazn yig'ishda va muskul o'stirishda qadimdan ishlatilib kelingan. Har kuni 1-2 stakan sut ichishga harakat qiling. Sigir suti o'rniga bodom suti, kunjut suti yoki yong'oq suti iste'mol qilsangiz ham bo'ladi. 3-chi mahsulot guruch. 1 stakan pishgan guruchda 190 kaloriya va 43 gram uglevod mavjud. Pishgan guruchni bironta oqsilga va foydali yog'larga boy mahsulot bilan birga iste'mol qilsangiz, bu sizga chiroyli vazn yig'ishga katta yordam beradi. 4-chi mahsulot yong'oq va yong'oqli spreadlar. Yong'oqlar chiroyli vazn yig'ish uchun mukammal mahsulotlardandir. Har kuni 1-2 qism yong'oq iste'mol qilish ancha-muncha kunlik kaloriya bilan ta'minlaydi. 5-chi mahsulot qizil go'sht. Qizil go'sht nafaqat oqsilga balki muskul yig'ish uchun zarur bo'lgan aminokislotalarga ham nihoyatda boydir. 170 gram qizil go'shtda 3 gram litsin aminokislotasi mavjud. Litsin yangi muskul to'qimalari paydo bo'lishiga katta hissa qo'shadi. Bundan tashqari, qizil go'sht kreatinga ham boydir. Kreatin ham muskul yig'ishda yordam beruvchi aminokislota hisoblanadi. 6-chi mahsulot kartoshka va kraxmalli mahsulotlar. Kartoshka va kraxmalli mahsulotlar kaloriyalarga nihoyatda boydir. Bundan tashqari, kraxmalli mahsulotlar ichak mikroflorasini yaxshilovchi erimaydigan tolalarga ham boy. Chiroyli vazn yig'ish uchun quyidagi sog'lom kraxmalli mahsulotlarni tanlaganingiz ma'qul. Kinoa donlari, suli yoki ovsyanka, jo'xori, grechka, kartoshka, shirin kartoshka, qovoq, kabachki, loviya yoki boshqa dukkaklilar.
7-chi mahsulot. Yog'li baliq. Yog'li baliq nafaqat oqsil, balki foydali yog'larga ham boydir. 170 gram yog'li baliq organizmingizni 350 kaloriya, 4 gram omega-3 yog'lari va 34 gram oqsil bilan ta'minlaydi. Bu esa juda yaxshi ko'rsatkichdir. 8-chi mahsulot protein. Protein parashoklari yetarli oqsil yemaydigan insonlar uchun juda qulay oqsil manbayidir. Protein asosan sutdan tayyorlanadi va barcha kerakli aminokislotalarni o'z ichiga oladi. 9-chi mahsulot quritilgan mevalar. Quritilgan mevalar kaloriyalarga, antioksidantlarga va mikrooziqalarga nihoyatda boydir. Quritilgan mevalarni bironta oqsilga boy mahsulot bilan birga iste'mol qilsangiz, bu sizga chiroyli semirishga yordam beradi. Misol uchun, quruq mevalarni yogurt yoki suzmaga aralashtirib iste'mol qilishingiz yoki yong'oq bilan aralashtirib yesangiz bo'ladi. 10-chi mahsulot butun donli non yoki qora non. Butun donli undan tayyorlangan qora nonlarni oqsilga boy mahsulotlar, ya'ni tuxum, go'sht va pishloq bilan birga iste'mol qilsangiz, bu sizga chiroyli vazn yig'ishga katta yordam beradi. 11-chi mahsulot avokado. Avokado foydali yog'larga nihoyatda boydir va chiroyli vazn yig'ishga katta yordam beradi. Avokado nafaqat foydali yog'lar, balki vitamin, mineral va boshqa foydali moddalarga ham juda boydir. Avokadoni salat, sendvich yoki omlet ichiga solib iste'mol qilsa bo'ladi. 12-chi mahsulot issiq bo'tqalar. Suli, grechka kabi donlardan tayyorlangan issiq bo'tqalar ajoyib to'yimli nonushta bo'libgina qolmay, asta-sekin sifatli vazn yig'ishga yordam beradi. 13-chi mahsulot qora shokolad. Sifatli qora shokolad antioksidantlar makoni desa ham bo'ladi. Antioksidantlar esa qarishni oldini oladi. Bundan tashqari, qora shokolad kaloriyalarga ham nihoyatda boydir. 100 gram qora shokoladda taxminan 600 kaloriya mavjud. Undan tashqari, qora shokolad magniyga ham juda boy. Qora shokolad tanlanganda kamida 70% kakaolisidan tanlaganingiz ma'qul. 14-chi mahsulot pishloq. Pishloq oqsilga, kaloriyalarga va foydali yog'larga nihoyatda boy. Pishloqni ovqatlaringizga qo'shsangiz, kaloriya iste'molini ancha-munchaga ko'paytirgan bo'lasiz. 15-chi mahsulot tuxum. Tuxum dunyodagi eng foydali muskul yig'ishga yordam beruvchi mahsulotdir. Tuxumdagi eng foydali moddalar uning sarig'ida mujassam bo'ladi. Shuning uchun tuxum yeganda uni butun holicha yegan ma'qul. Tuxumni faqat oqini yeyish unchalik yaxshi fikr emas. Tuxumga allergiyangiz bo'lmasa, kuniga 3-ta tuxum yeyishingiz mumkin. Ba'zi atletik insonlar kuniga 6-ta va undan ko'p tuxum iste'mol qilishadi. 16-chi mahsulot yog'li yogurt yoki yog'li suzma. Yogurt yuqori sifatli oqsil va foydali yog'larga boy mahsulotdir. Vazn yig'ish uchun yogurtni quritilgan meva bilan aralashtirib yesa bo'ladi yoki shokoladli puding tayyorlab iste'mol qiling. Undan tashqari yogurtni smuzilarga ham qo'shib ichsangiz bo'ladi. Yogurtdan shokoladli puding tayyorlash uchun yogurtga kakao, asal va ezilgan yong'oq qo'shib aralashtiring. Va 17-chi mahsulot foydali yog'lar. Chiroyli vazn yig'ishga yordam beruvchi yog'larga sovuq siqimli zaytun yog'i, kokos yog'i, avokado yog'i, qo'y yog'i kabilarni misol keltirish mumkin. Bunda yog'larni ovqat bilan yoki salatlarga qo'shib iste'mol qilsa bo'ladi. Ushbu ma'lumotlar siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosishni unutmang va uni yaqinlaringiz bilan ham ulashing. Taklif va fikrlaringiz bo'lsa, uni kommentariyada albatta bildirib o'ting. Yangi foydali ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying.
Bu kanalimizni yo'qotib qo'ymasligingizga yordam beradi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.